Assalomu alaykum, Mingbuloq ahli. Barchangizni onlaynga ehtiyoj sezilganda Mingbulog'imizdagi xizmat ko'rsatayotgan yagona taksi 1089 raqamiga qo'ng'iroq qilishni tavsiya qilaman. Chunki 1089 taksi kompaniyada mijozlar uchun bir nechta qulayliklar mavjud va bu qulayliklar albatta siz uchun xizmat qiladi. Bulardan Play Marketga joylashtirilgan mijozlarimiz uchun 1089 ilovasini yuklab oling va ilova orqali buyurtma qilsangiz, haydovchilarimiz sizlarni manzilda adashmasdan oson topib kelishlari, shuningdek, haydovchilarimizni sizga nisbatan xushmuomalaligi va manzilga yetganingizdan so'ng yo'l haqqi uchun to'lanadigan summa hamyonbopligi, eng asosiysi har bir qo'ng'irog'ingiz uchun 500 so'mdan bonus taqdim etilishi. Ushbu yig'ilgan bonuslaringizni manzilga yetganingizdan so'ng yo'l haqqi uchun ishlatishingiz, qolaversa naqd, plastik va barcha kommunal to'lovlari uchun ishlatishingiz mumkin. Sizlarni yagona 1089 taksi xizmatida qo'ng'irog'ingizni kutib qolamiz.